Tortamız, tortamız. Tortiler. Yana, yana. Sizga baliq kerakmi? Hammasi yaqinda tutilgan. Agar bundan ham yangisini olmoqchi bo'lsangiz, dengiz bo'yiga chiqib o'zingiz tuting. Tortinglar! Yana, yana, tortinglar! Ruxshi, shamollab qolasan-ku, nima qilyapsan bu yerda? Yomg'ir bilan sirlashyapman. Rosa xayol parastanda. Bu hali hammasi emas. Hozir qo'shiq ham kuylayman. जो मिला सब मिल गया दिल की नमाज़े जाके पहुंची फलक से आगे तो जाके पाया तुझको मेरे रहनुमा मुझको मेरा रब मिल गया Mitti boy, chiqa qol.
shunchaki bog'lab qo'ydim. Qasam ichaman. Xaltadagi sutni ham men o'g'irlamadim. Tekshirib ko'rishingiz mumkin. Siz Akoshni tanishsizmi, yoqimtoy? Bilasizmi, bugun tasodifan uning maktabning orqa tarafida yozilayotganini ko'rib qoldim. Sinfdoshlarim Ayushni yoqtirasan deb gapirib yurishibdi. Ahmoq bolalar. Ularni sira yoqtirmayman. Ular qanaqa o'yinlar o'ynashlarini bilasizmi? Voy! Buncha qo'pol bo'lmasa? Bor yo'g'i 500 rupiymi? Yana 250 rupiya qoldi. Axir unga yangi qo'shiqlar yig'aman-ku. Qo'shiq deysanmi? Juda ham sho'x ekan. Mini paniki. Shoshma. Hisob yopildi. Baliq-ku. Men baliqli karini yaxshi ko'raman. Bu kimligini aytaymi? Kim ekan? Bu Avliyo Mariya. Barcha yomonliklardan saqlaydi. Yoqdimi? Shuncha pulni nima qilasan? Dadam! Tırnak uchun bezaklar olaman. O'zimning go'zallik salonimni ochaman. Maktabimdagi katta sinfda o'qiydigan qizlar doimiy mijozlarim bo'lishadi. Siz ham tırnog'ingizni bo'yab qo'yaymi? Ayrim yigitlar ham tırnoqlarini bo'yashadi-ku. Siz bezorimisiz deyman. Odamlarning aytishicha, siz qandaydir jinoyat qilganmishsiz. Endi esa shu yerda yashirinayotgan ekansiz. Oyim ham meni ogohlantirdi. Sen-chi? Nima deb javob berding? Menimcha unday emassiz. Naomi, jinnarsan. Voyim, faqat aytib qo'ymang, bo'lmasam baliqli karim, yolmayman. Kechirasiz, Naomi shu yerdami? Yo'q. Lekin kimningdir ovozini eshitgandek bo'ldim. Giyohvand modda qabul qilganda shunaqa bo'ladi. Juda ham kulgili. Unda nega eshikni ochmayapsiz? Sizni ogohlantirib qo'yay. Men yolg'on gapiradiganlarni yoqtirmayman. Naomi, shu yerdaligingni bilaman. Naomi, tezroq bu yoqqa chiq. Axir sizga Naomini hadeb chaqiravermang demaganmidim? Qizim bu yerda bo'lmasa. Nega eshikni ochmayapsiz? Oching eshikni. Bu yerda emas ekan-ku. Kechiring. Qanday bo'lmasin, menga pul kerak. Söz beraman. Oyimning o'g'il bola do'sti ketishi bilan chiqib ketaman. Sizni nima deyishlarini bilasizmi? Yoqimtoy deyishadi. Meni laqabimni chi bilasizmi? Bilmaysizmi? Chiqindi. Doya ayol aytishcha oyim chiqindi xaltasini bor kuch bilan tepgan ekan. Men qornidan tushibman. Kulgili, chiqindi.
Gerekli boyaklarım yokligi uchun unchalik ham chiroyli chiqmadi. Lekin sizga yoqadi deb o'ylayman. Qoyil, Seyşel orollariga boramizmi? Rukshida Kabir Ahlavadning ruhi shod bo'lsin. Oy, raqamini aytdim senga. Oy, uydami o'zi? Aytsang-chi. Gapir. Xonim, iltimos o'zingizni bosing. Bunga chidab bo'lmaydi axir. Qayerga qaramay shunaqalar to'lib ketdi. Nega baqirayasan? Ota-onang tarbiya berishmaganmi senga? A? Qizaloq javob ber. Uning sumkasini sen o'g'irladingmi? O'g'irlaganim yo'q. Shunchaki o'zimning sumkam bilan solishtirdim. Yolg'on gapiryapti. Uning hattoki sumkasi ham yo'q. Qizim, onang uydami? Otang-chi? Chuvrindi. Ota-onasi kimligini bilmasa ham kerak. Otang bormi? Shuma oting? Kechirasiz, janob. Shoshmang, sohib. Bir daqiqaga mumkinmi? Mendan jahling chiqyaptimi? Axir senga boshqa o'g'irlik qilma degandim-ku. Aslida menga pulini siz to'ling degandim. Hech qisi yo'q. Hammamiz ham bolalikda xatolar qilamiz. So'ngra xatolarimizdan xulosa chiqaramiz. Tug'ilishimiz bilanoq majburiyatlarimiz tugab qolmaydi. Uni ko'pincha yolg'iz yurganini ko'raman. Undan vaqtingizni qizg'anmang. Doim yonida bo'ling. Xuddi boshqa otalar kabi. Albatta o'ziga kelib qoladi. Qaytarib bering. Yoqimtoy. Qarzimni qaytarish uchun pulim yo'q. Lekin mana buni olishingiz mumkin. Bu men uchun qadrli. Yomonliklardan saqlaydi. Agar buni yoningizda olib yursangiz, hech kim sizni xafa qilolmaydi. Janglar qiroli. Yoqimtoy, siz meni taniganingizdan uyalasizmi? Hamma o'zini meni tanimaydigandek tutadi. Hattoki o'z sinfdoshlarim ham. Oyim ham, agar uyga keladigan yo'lni unutib qo'ysang,
Onda telefon rakamım ve manzilimiz ne ham unut. Uyga kaytma degen. Mas bolup kalgeni deyse. İkimiz ham oluşumuz gerek deydi. Anavis yemiz ayoldan cahlım çıkmadı. O meni şunçaki vurdu xolos. Lekin siz... Siz undan ko'ra yomonroqsiz. Ammo men sizni yomon ko'rolmayman. Agar sizni ham yomon ko'rib qolsam, unda bu dunyoda men yaxshi ko'radigan hech kim qolmaydi. Sizni yomon ko'rolmayman. Oye! Oye! Yok! Naomi! Naomi! Kaç kızım! Bu yerden git Naomi! Kaç bu yerden! Aslanlı Studio, yukarı sıfatlı yine filmler markası. Oy avval. Nima bo'ldi janob? Rosa gap eshitdim. Yaxshiyamki yechintirishgacha bormadi. Unga nima kerak ekan? Go'ni tozalamoqchi. Giyohvandlar, jinoyatchilar va noqonuniy muhojirlardan. Qolganini ham shu yerda gaplashamizmi yoki ofisdami? Yetarlicha gaplashib bo'ldik. Yaxshi ishga kirsak. Jinoyatchilar ro'yxati juda uzun, bilasiz. Giyohvandlik deganda ko'z oldimizga mantu keladi. Aynan u mahsulotni qabul qilib olish va kerakli odamlarga yetkazish bilan shug'ullanadi. Bu esa futbol, mantuning chap qo'li. Kuchli bo'lsa-da biroz ahmoqroq. Mantoning asosiy biznesini aynan u yuritadi. Elvis, uni faqat biz bilamiz. U narkotik moddalarni tashqariga tarqatish uchun javobgar. Agar uni qo'ldan chiqarsak, unda o'yin tugadi deyaveringlar. Akuka Herrera. Luki va Kevin. Bu ikisini ham mantuga aloqadorligi bor. Ular asosan maxfiy topshiriqlarni bajarishadi. Siyosatchilar bilan aloqasi yaxshi. Bu esa Atil, ularning shaxsiy tansoqchisi. Ikkisini ketini aynan shu yigit tozalab yuradi. Shunchalik tozalaydiki, yoki o'kani ortidan hech qanday iz topolmaysiz. Doktor Jeyron, u Chennaida noqonuniy buyrak o'tkazish bilan shug'ullangani uchun qamoqqa olingan. U o'z ko'rsatmasida aynan mana shu akukalarni aytib o'tgandi, lekin keyin o'z ko'rsatmasini o'zgartirdi. Akuka Herreralar bu safar ham suvdan quruq chiqishdi. Viza muddatini noqonuniy uzaytirishni yoki butunlay shu yerda qolishni xohlaydigan sayyohlar yana bir jinoyatchining tuzog'iga tushishadi. Lombardga qimmatbaho buyumlarni vaqtincha topshirish yoki sotish orqali ular Goada yana bir necha kun qolishlari mumkin. Agar sayyohlar pulni qaytara olishmasa, lombard egasining o'ljasiga aylanishadi va yoki narkotik modda sotishadi yoki buyraklar. Bu esa to'daning kichik tarmog'isi.
Odatda bu tarmoqda bolalar tilanchilik bilan, ayollar esa fohishalik bilan shug'ullanishadi. Ushbu tarmoqni mana bu ayol boshqaradi. Karla xola, bu ayol bolalarni tilanchilik qilishga majburlaydi. Biz-chi, shunchaki o'tirib bunaqa xola va amaklar ro'yxatini tuzish bilan bandmiz. Biz jurnalistlar emas, maxfiy josuslarmiz. Sir, shuning uchun ham qo'l-oyoqlarimiz bog'langandi. Biz odatda yoki ularni qo'lga ola olmaymiz, yoki dalillarimiz kam bo'ladi. Agar guvoda tozalikni xohlasa, ishimizda shaffoflikni ta'minlab berishlari va qo'limiz kalta bo'lmasligi zarur. Shunday bo'ldi deb hisoblayveringlar. Keyingi konferensiya ushbu to'dani qo'lga olganimizdan keyingina o'tkazilishi kerak. Bir oy vaqt bering. Bor yo'g'i bir oy. Hello, na ishq mein chale udhariya kabhi jo hai abhi mera de de tu hello ye neendon ka nasha jo aankhon mein bhara tera hai bas tera le le tu ye tikliya hai jo ud gayi to jo ud gayi to phir kabhi na mile labo ke pyare tere hawale ye pal gulabi libas ye hai aankhon tu utar de zara zara रात है जिंदगी कल तू होगा कहीं मैं कहीं और यहां बस यहां बनती है किस्मतें खत्म होते हैं तृष्णगी के ये दांत हेलो ये रात जो गई तो ना मिले कभी chile tu hello ye husn ki gali hai chand ki dali ye jam sharbati pile tu ye titliya hai jo ud gayi to jo ud gayi to phir kabhi na mile labo ke pyare tere hawale ye pal gulabi libas ye haya ka to utar de zara zara Eshitaman, Francis. Futbol boshlanish arafasida o'yindamisizlar? 2 daqiqa. Tushundim, sog'. Xayrli tong. O'yin boshlandi. Futbol keldi. Sir, bosqinchilik boshlanishini kutamizmi? Nima qo'rqyapsanmi? Biz axir naqd 1 oy tayyorlandik. Futbolni qo'yib yubormaymiz. Tushunarlimi? Alo? Buyurtmani olib ket. Tushundim. Ada har ada me bhari shokhiya husn kehte jise har shami do yahi bas yahi hai zami pe jannat hai waqt ye keh raha aa meri o alo ofitsiant choy chaqan oldi o'zingiz bora vering ha janob mayli Hello Amir ho rahi faqiriya meri jo kho raha mera khone de hello ye khwabon ka safar faqat hai raat bhar jo ho raha tera hone de ye titliya hai jo ud gayi to jo mud gayi to phir kabhi na mile rabo ke pyare tere hawale ye pal gulabi Kimligimni bilmaysizlarmi? Yo'q. Piki. Kelasi safar eslab qol. Nari turlaring.
Alo? Ha, mahsulot mende. Birozdan so'ng yetkazaman. Sir, futbol ketyapti. Lekin ofitsiant hali chiqmadi-ku. U ketmoqchi dedim-ku. Axir o'zing ofitsiant sumkani olganini ko'rding-ku. Sir, kutishga vaqtimiz yo'q. Agar uni qo'ldan chiqarsak, o'yin tugaydi. Sir, tezroq ayting, nima qilay? Uni biroz chalg'it. Senga ko'rsatib qo'yaman. Hoy, uni qo'yib yubormanglar. Qat kuchlilar. Qochmasin. Uringlar uni. Hoy, Karkidon. Tazariniya deyman. Ming lanat, qochibdi. Bir oylik tayyorgarligimiz zoya ketdi. Ming lanat, jin ursin. Jahlingizni jillovlang, futbolni do'pposlaymiz. Tovar qayerdaligini o'zi aytadi. Qoyil! Qoyil! Mana bunday. Koptokni yuqoridan pastga qarata urish kerak. Aks holda koptok uchib ketadi. Xudo haqqi, hech narsani eslolmayapman. Zarbadan odam o'lishi ham mumkin, shuning uchun himoya shlemini kiyishim shart. Mana senga shlem. Kiyishing shart edi. Mana senga. Nega asabiylashib ketdi? Aslida men asabiylashishim kerak emasmi? Uni deb kattagini dars oldim. Hushiga kelsa uqtirib qo'y. Shu kungacha Goada menga qarshilik qiladigan odam topilmagan. Hazrat oliylari deb ma'ruza o'qishlarini eshitish yoqdimi? Mantu bilan gaplashishim kerak. Endi u ham Oliy sudning hukmini eshitib ko'rsin. Bundan keyin u chiqa olmaydi. Bu yerdan to'g'ri qamoqqa ketadi. Qamoqdan esa to'g'ri narigi dunyoga ravona bo'ladi. Unga shu gapni yetkaz. Butun boshli mahsulotni boy berding. Nimani o'ylaganding? Mantu mahsulotni topish uchun Sherlock Holmes'ni yuboradi deb o'yladingmi, ha? Ey, boshqa qo'lqa olib kel. Buni sirasvo bo'ldi. Shunchalik ham omadsiz bo'lamanmi, ya? Kevin. Shunchaki gol urishdimi? Ha? Mantu. Yigitlar hamma yoqni qidirishyapti. Albatta topamiz. Mantu, yigitlar hamma yoqni qidirishyapti. Mantu, albatta topamiz emish. Ey, menga qara Kevin. Hindistonda 10 millionga yaqin aholi marixuana chekadi. Metafetaminlarni ham bozor chaqqon. 1 millionta odam esa geroin va jigarrang shakar iste'mol qiladi. Bu hukumat ko'rsatkichi. Bu hozircha 4 milliondan ortiq aholi narkotik moddalar qabul qiladi degani. Endi bir o'ylab ko'r. Shunday katta bozorda qanday qilib mahsulotni qo'ldan boy berding, ha? Sen xaltalarni tarqatish bilan shug'ullanasan. 3 kun. 3 kundan so'ng ruslarni kiritishni to'xtataman. O'sha kungacha sen mahsulotimni topib kelasan. Aks holda, seni ham, ukangni ham buyraklaringizni sug'urib olaman va sotib yuboraman. Kel bosh.
Tezroq bo'l. Qara kiya heroin. Geroinni qayerga yashirding? Qayerga yashirding deyapman. Geroin qana? Ha, geroin qana? Aqldan oz deymi? Sendan so'rayapman. Geroin qayerda? Javob ber. Ishni bir o'zim bitirdim. U seni o'lishning yarmini olmoqchimi deng? O'lging kelyaptimi seni? Ahmoqlik qilma. Kimlar bilan o'ralashib qolganimizni tushunmayapsan? Kimning mahsulotini o'g'irlaganimizni bilasanmi? Sale phone kyun nahi utha raha hai? Hello. Hello brother. Oi, khayas tu? बहुत बड़ा वन तू ने अरे चल ना बाकी छिल मारना फूल में साले मेरी यहाँ काम पे लगी हुई है और तू वहां बैठ के गर्द सूंघ रहा है इजी इजी ब्रदर ये लक है तू इधर मैं इधर अच्छा सुन उस वेटर की बत्ती बुझने से पहले उसको परफ्यूम की स्मेल आई थी वहां पर सारी लड़कियों की नाक तो साफ है सिवाय एक के एना वो अर्निस की डांसर हाँ बस गया बरनार से किया राइक Tenta, kiyimlarimizni ko'rmayapsanmi? Senchi qissa o'rga o'xshaymizmi? Ketinglar. Eshitaman. Og'a, quloq soling. Bizda kichkinagina muammo chiqdi. Sen kimsan o'zi? Manzilda adashding. Jimgina jinab qol. Lekin og'ayni, men keta olmayman. Anna kecha senga kamera yashiringan sumkani beribdi. O'sha sumkasiz hech qayerga keta olmaymiz. Foiz bir kundan 15 kungacha 5,5 ming bo'ladi. Kim haqini to'lasa qoldirilgan omonatni olib ketishi mumkin. Shunaqami? Agar biz qoidalarga bo'ysunmasak Nima qilamiz? Nima? Nima bo'ladi? Qara turcha. O'zing gaplash. Jim turma. Oyi, bo'la qol. Oyi. Bo'la qol. Voy. Naomi. Naomi. Oyi. Hay. Bizda almashtirish mumkin bo'lgan omonat bor. Yoqimtoy. Lekin agar bu ikkisi ham sen bilan vidolashishini xohlasang unda boshqa gap. Bo'pti.
Yani Og'u Furush qo'shningiz va uning farzandini o'g'irlab ketdimi? Ha. Lekin u yaqiningiz emas, bor yo'g'i qo'shningiz-ku. Mayli, yaqin atrofdagi navbatchi jamoani yuboraman. Manzilni ayting. Alo. Alo. Manzilni aytmaysizmi? Agar o'yin qilib qo'ng'iroq qilgan bo'lsangiz, go'shakni qo'ying. Alo. Alo. O'zingchi bosqinchiman deb ketgansan, bittagina yigitni yepla olmading-ku? Og'a, uni o'z ko'zingiz bilan ko'rganingizda edi. U xuddi yashinga o'xshardi, juda tez harakat qildi. Futbolni miyasidan 2 marta darcha ochganimda ham kiprik qoqmadi. Sen 2 marta otsang ham kiprik qoqmadimi? Nima bo'pti? Bu yaxshi-ku. U bizga kerak. Ularga tegma. Aytganingni qilaman. Ertaga ertalabdan bir narsani yetkazish lozim. Mashina raqami A5CK2309. Yangi pochtamiz sizga yoqdimi? Baldo qutichani och va sport zalga bor. Video Construction ko'chasiga bor. U yerdan 10-qavatga ko'tarilsang, bir uyni ko'rasan. U yerdan mantuni so'ra. Xaltani faqatgina uning qo'liga berasan. Keyin esa telefonni o'chirib, sindirib tashlaysan. Naomi va Anna-chi? Kechki 9:00 da olib ketasan. Bo'ladimi? Qanaqasi xolajon? Sher hech qachon o't yemaydi. Nega ozgina go'sht bermaysiz? Haligi tovuq go'shtimi yoki baliqmi? Agar go'sht yoki baliq yemoqchi bo'lsang, maoshimni ko'tarib ber. Doim mendan go'sht so'raysan, a? Bir martagina so'rab boshim baloga qoldimi? He. Bu yana kim bo'ldi ekan? Ha. Ha. Eshitaman. Добро пожадо подаробот. Йок, добро пожаловать день. Бунча кыйын. Е,
Kela qal, kela qal. Daro padala vit. Pazalovat. Jim bol. Alege. Pojal usta set. To'g'ri aytdimmi? Marhamat. O'tir. O'tir. Bir o'zing keldingmi? Ha, men tu. Ruslar juda jasur bo'ladi-da. Hoy rus. Lekin sen rusga o'xshamaysan-u. Sen ko'proq inglizga o'xshaysan. Hoy, olib kel. Qo'y shu yerga. Hoy, unga tarjima qil. Bu ichkilikni aynan unga deb Rossiyadan buyurtirganman. Unga yoqadi deb o'ylayman. Это водка из России. Пожалуйста, пейте. Ha. Nega ichmayapsan? Hoy, ichsang-chi, yoki zahar qo'shib qo'ygan deb o'ylayapsanmi? Marhamat, ich qirol. Sen mantumisan? Bu nima? Men o'z ishimni qildim. Endi seni navbating. Buni qayerdan olding? Hoy. Sen axir so'z bergansan. Ular qayerda? Nimalar deb ajrayapsan? Kim uchun ishlaysan? Janob, mahsulotni oldingizmi? Kevin. U tomonga sohib. Mantu. Narko nazorat. Sen meni sotding. Boshqa yo'lim bormidi? Aslida men qo'limni kir qildim, seni qo'ling esa moyda edi. Yo'q, bugundan boshlab men hammani boshqaraman. Seni shunchaki do'p boslagandim xolos, lekin endi aniq o'ldiraman. Mantu, sen yo'lning oxiriga yaqin qolding, yaqinda o'lasan. Endi hech bir vazir seni qo'llamaydi, hech kim qutqara olmaydi seni. Agar qutulib qolmoqchi bo'lsang, unda qochib qol, azizim Mantu. G'irt ahmoqsan, Mantu. Майка, орқа томонни теша. Шошмайлар. Уни полиция учун қолдирамиз. Ildar, Francis. Thank you.
Uni kim do'pasladi? Yangimi deyman. Uning kimligini va qayerdanligini bilmagandik, sir. Men Tonining to'dasi bilan bog'liqlik joyini ham topolmadik. Ana u murdachi, ayolning ismi nima ekan? Anna. Uni Mantuga nima aloqasi bor? O'zim ham tushunmadim. Lekin uning tanasidagi barcha organlari olib tashlangan. Olib tashlangan deganing nimasi? Buyraklar, jigar, ko'z shoh pardalari. Aniqrog'i qaysi organni sotish mumkin bo'lsa, hammasini olishgan. Mantu qachondan organ sotishga o'tgan? Bu oxir uning biznesi emas-ku. Ko'ramiz. Kunal nimani aniqlarkan? Qarang, sir. Idish yuvish quvuridan topdim. Yarim granula nima bo'lardi? Ha? Asosiy qismini olib ketishgan-ku. Qora kiyimli yigitning ismi Kabir. Kichkina lombardni boshqaradi. Narkotik moddalar oldi sotish bilan aloqadorligi aniqlanmadi. Giyohvand ham emas. Lombard firmasini 2008-yilda ro'yxatdan o'tkazgan. Barcha hujjatlari joyida, lekin bir narsani ajablanyapman. Nimadan? 2009-yilgacha bu yigit haqida hech narsa ma'lum emas. Go'yoki 30 yoshda tug'ilgandek. Menimcha ma'lumotlar saqlaydigan bazangni o'chirganing ma'qul. Go'ani tozalaganingdan ko'ra. Yanada aniqlashtir va Kabirning Mantu bilan qanday aloqasi borligini top. Xo'p bo'ladi, janob. Uni ko'rishing bilan qotib qolding. Demak, uni avvaldan tanigansan. Yuragi urayotganida uning ko'zlarini o'yib olishgan. Bosh suyagini yorishayotganda ham u tirik bo'lgan. O'zingni oppoq ko'rsatib sukunat qiroli bo'lmoqchimisan deyman. Aniq o'lib ketasan. Kechirasiz, sohib. Men ertalabdan beri hech narsa yemagandim. Siz uchun ruscha sendvich buyuraymi? Yoki musht yeganingiz ma'qulmi? Demak, musht yeysiz. Nega onlayn hujjatlaringda ham maxfiy kodlar o'rnatilgan? Nima bo'ldi? Uning birorta ham hujjatini buzib kira olmayapman. Bu yerda mantuq haqida ma'lumotlar bor. Dilipga yuborarsiz. Kerakli bo'yoqlarim yo'qligi uchun unchalik ham chiroyli chiqmadi. Mana buni olishingiz mumkin. Bu men uchun qadrli yomonliklardan saqlaydi. Janob. Qo'y, men senga zo'rsan-ku. Hali qamalishga ulgurmay turib davlat hisobidan ovqatlanyapsan-a? Ol. Kechirasiz. Qo'lim kishalangan bo'lsa qanday yeyman? Oshqozoning gapirishga majbur qildimi deyman. Hoy, ko'rdingmi? Oxiri gapirdimi? Ha? Ol, yeyaver. Bemalol ovqatlanib ol, keyin esa bemalol aybingni tan olaverasan. Kishani yeching. Taram, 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 taram. Dadan tin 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 dadan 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 dadan. Uy, ah, uy. Yo, xudoyim, o'takam yorlay dedi-ku, ha? Yo, tangram. Sir, biz izlagan aloqa mana. Bu futbol deganlari nega bunchalik semizligini endi tushunib yetdim. Hech qayerdan mantuni topolmagan. Alo. Alo, Frans. Kim bu? Rus tarjimoni. Men bor yo'g'i ovqatlanishni so'ragandim. Hamkasbim Frans, qani, go'shakni unga ber. Nega menga baqiryapsiz? Men nima qildim? Soat 19:25 da Franki kishanni yechib xato qilgan. Ushlaylar uni. Ohoy! Voy. 19:37. Oh!
19:39. 19:39 da hammani 4 daqiqadayoq do'pposlab Mantu haqida yig'ilgan hujjatlarni olib chiqib ketgan. Frankining bo'yni sinibdi. Oldi tishlarining ikkitasi singan. Endi esa Franki va uning 7 yashar o'g'li bir xil kulishyapti. Shunaqa gaplar. Bu kabi kuchli va shafqatsiz yigit ekan. Kamiga uning hujjatlari tashqi razvedka yoki maxsus xizmatlar bo'limi tomonidan maxfiylashtirilgan. Buni qanday tushunish mumkin? Faqat muammolarni sanab o'tiraverasanmi? Bir yechim ham topdim. Sir, esingizdami? Bush prezidentligida Haydarobodlik bolakay unga tahdid qilib xabar yuborgan edi. Biz ham xuddi shunaqasini Kabirning nomidan jo'natamiz. Amerikaliklar uning kimligini aniqlashga urinishadi. So'rovnoma kelish bilan surishtiruv boshlanadi. IP shu yerdan bo'lgani uchun politsiyaning ishni tekshirayotganidan foydalanib, biz ham unga bog'lanib olamiz. Oq uyga Kabir ahvolatdan. Xo'sh, yuboraymi yoki yo'qmi? Kattagina ishkal chiqishi mumkin. Prezidentga xat. Seni o'ldiraman. Buni unutib bo'larmidi? Meni aybim yo'q. Buning barchasi Annaning rejasi edi. U meni yo'ldan urdi. Iltimos, meni qo'yib yuboringlar. Iltimos. Siz hindlar boshimizga bitgan balo bo'ldilaring. Ablahlar! Qo'limizga tushdingmi? Bor gapni yashirmay aytishing kerak. Keyin esa do'pposlash, ogohlantirish, uyingdan to New Delhigacha qoning to'kilishi. Xullas, muammoing ko'payadi. Nega shuncha ishdan avval haqiqatni aytishni xohlamayapsan? Men haqiqatni aytayapman. Biz ikkimiz, men va Anna naqd 2 kilogram geroinni o'g'irladinglar. Qoyilmaqom, menga yoqdi. Yoqimtoy degani kim? U axir seni qutqardi-ku. Qanaqa yoqimtoy? Hozir aytib beraman. Ikkigacha sana. Men uni tanimayman. Rostdan ham tanimayman. Bir. Faqat meni o'ldirmang. Iltimos, kechiring. Ikki. O'tinaman, faqat o'ldirmang meni. O'tinaman, tanimayman. Uch. Ah! U aldadi. Yur, ovqatingiz. Yini bo'lganmisiz? Axir qo'rqib ketdim-ku. Ogohlantirib qo'ysangiz bo'lardi-ku, aka. Voy. Tur. Yoqimtoy meni dog'da qoldirdi. U kim o'zi? Nega yordamchilarni chaqirmadingiz? Qo'yaver. Endi nima farqi bor? Axir butun Goa qo'l ostimizda-ku. Bu tomonga yur. Oyim qayerda? U ichkarida. Kir. Iltimos, eshikni oching. Iltimos, o'tinib so'rayman. Meni qo'yib yuboring. Eshikni oching, iltimos. Qizchadan xabar bormi? Yo'q, hozir hamma mantuni izlash bilan ovora. Eshitaman. Uni topdim. Yoshi 30 da, 70 marta qotillik qilgan.
Bizni yigitlarga nega rahim qilganiga hayronman. Faqat qo'l oyoqlarini sindirish bilan kifoyalangan. U hech bir ishni yarim yo'lda qoldirib ketmaydi. Shafqatsiz qotil, xuni yorganlardan. Aslanbek Studio, yuqori sifatli kinofilmlar markazi. Haqiqiy jangchi. Maxsus josus. Kabir Akvalat. Uning laqabi Rocky. Mantu. Bechoragina mantu. O'sha kuni nima deganding? 3 kun ichida yo'qolgan geroinni topib kelasan. Aks holda seni ham, ukayni ham buyraklaringizni sug'urib olaman va sotib yuboraman deganmiding? Lekin organ oldi sotishi bilan men shug'ullanaman. Kevin, xohlasang, meni hamma ishimni o'zingga olishing mumkin. Bor pulimni ham. Senga metafetaminning haqiqiy tarkibi sirrini aytaman. Ishonaver, savdomiz gullab yashnaydi. Trillionlab pul topamiz hali. Shunaqa degin. Matematik. O'sha kuni ham qandaydir matematik amallar bajargandingiz. Ha, mamlakatimizda 10 millionga yaqin aholi marixuana chekadi. Bu men emas, hukumat aniqlagan ko'rsatkich. Endi esa men aniqlagan ko'rsatkichni eshit. Hindistonda kuniga 150 tagacha odam yo'qoladi. Ularni hech qayerdan topa olmaymiz. Ulardan 10 tasida meni qo'lim bor. Bir oyda bu raqam 300 taga yetadi. Bir yilda esa 3600 ga yaqin, bu esa 7000 dan ortiq buyurak degani. Agar har birini 400 mingdan sotadigan bo'lsam, yiliga 2 milliard 800 million. Tushundingmi? Matematik. O'sha kuni nima qilganding? Kevin nima qilib qo'yding? Kevin sen unaqasan, Kevin sen bunaqasan. Kevin, Kevin, Kevin. O'sha kuni mana shunday qilib boshimga urganmiding? Ketma-ketiga? Endi tushundingmi? O'shanda mana bunday qilmaganingda edi, balki bugun men ham mana bunday qilmasmidim. Ikkala buyragingni ham sug'urib olaman va uni arzon garovga sotib yuboraman. Seni esa tirik qoldiraman. Keyin qanchaga sotganimni o'zingga aytaman. Undan so'ng ikkala ko'zingni sug'urib olaman va ularni ham sotaman. Shunda ham tirik qolasan. Kelib ko'zlaringni qanchaga sotilganini aytaman. Ana o'shandagina matematikani kim ko'proq yaxshi ko'rishini tushunib yetasan. Mantu. Bizning tentak mantuimiz. Bu Kabir Akvalat. Bizda u haqida haligacha to'liq ma'lumot yo'q. U harbiy agentlikning tashqi ishlar bo'yicha josusi bo'lgan. 2000-yildan 2006-yilgacha uning ishtirokidagi bir nechta operatsiyalar uning sharofati bilan muvaffaqiyatli yakunlangan. 2006-yildan 2008-yilgacha esa maxsus tayyorgarlik bo'linmasiga yo'naltirilgan. U yerda esa boshqaruv sohasi hamda tashqi ishlar razvedkasi bo'yicha anchagina bilim olgan. Qara, sen uchun kafil bo'ladigan odam keldi. Rahmat de unga. Bo'la qol. U foizlarni to'lay olmayapti.
U suiqasd va maxsus qotillik borasida Kidney Pindudan mohirona darslar olgan. Xo'sh, aynan qancha to'lay olasan? Buni kimga sotganding? Menimcha adashding. Biz qarzga beramiz. Telefon sotmaymiz. Javob bersang, do'poslamayman. Yo'q. Rosa qo'rqib ketdim-ku. Tayyorgarlik shunchalik kuchli ediki, mudofa vazirligidagi bir ikkita byurokratlar dasturni ko'rgach qo'rquvdan gung bo'lib qolishdi. Mana senga. Oy, kechir. Biz rostdan ham telefon sotamiz. U bittada 15 ta telefon sotib olgandi. U buyrak oldi sotish bilan shug'ullanadi. Tasdiqlangan hisobotlarga qaraganda 2008-yilda u avtohalokatga uchragan. Kasalxonadan chiqqanidan so'ng u haqda hech qanday xabar chiqmagan. Unda tanasida o'q izlari qayerdan paydo bo'ldi? Xuddi shunday. U ikkinchi yo'lovchi kabi davlat kasalxonasiga emas, harbiy gospitalga yuborilgan. Harbiy jarrohning hisobotiga ko'ra u yaralangan, halokatga uchramagan. U odam kim ekan? Eshitaman. Qayerdasiz, janob? Bu yer onlayn do'koni emas. O'zingiz kelishingiz kerak. Sport zal va sog'lom ovqatlanish kurslariga qayta yozdira olmaymiz. Biror narsa o'ylab toparmiz, kelavering. Kelsangiz zo'r bo'lardi. Muhimi bu yerda puldan tortib hamma narsagacha bor. Aniqmi? Sen aytgan odamning manzilini aytsam, daftarchamni qaytarasanmi? Ha. Qayerdaligini aytsang bas. Xo'p. Aytaman. U eshikdan kirib keldi. Ofisimni ostin-ustun qildi. Yigitlarimni kaltakladi. Mana uni to'ponchasi. Alo, sir. U bu yerdagilarni ham do'pposlabdi. Keyin esa organ olib sotarlar haqida surishtiribdi. Ikkala telefoni ham tungi klubni ko'rsatyapti. Hamesha yaad se taave I don't know what you're saying All I know is that I came to party All I know is that I came here बज रहा है तेरा सॉन्ग और तुम मेरी बाहों में हो मुझे रुकना है नो मोर न चाहूँ कोई एक्सक्यूज तुम हो मेरी मैं हूँ तेरा जुनून Bu yerga birinchi kelishingmi? Bu yerda ofatijonlar talaygina. Fintlar, chetelliklar. Lekin oxirgi vaqtlarda hammasi bir-biriga o'xshab ketgan. Ba'zan juda go'zal, ba'zida esa aksincha. Ertalab ko'rsang, qo'rqib ketasan. Sorry. Akajon. Uka. Pochtachi keldi ya. Ehtiyot bo'l. Ming la'nat. Terito, terita, hamesha yaad se taave I don't know what you're saying All I know is that I came to party Terito, terita, hamesha yaad se taave I don't know what you're saying All I know is that I came here to... Boss, kya yaar? Wo customer hai आ रहा हूँ बोलो उसको आ रहे
janob. Ha, jinirsin, qornim og'rib, bir oyog'im shu yerda bo'lib qoldi. Rafiqaym? Ha. Gap muhabbat haqida ketsa, chegirma qilib bermayman. Hmm? E, nega terlab ketding? Hayajonlanyapman, janob. O'zingni bos. Senga o'zim aytib beraman. Alo? Ha, qo'l yuvish xonasidaman. Yolg'iz emasmisan? Ha. Kim? Do'stim. Qanaqa do'sting? Kim o? Senga kim kerak? Voy! Janob, janob. Bu o'sha. Ana o'sha. Rahmat, rahmat. Men xatolarni faqat bir martagina kechiraman. Men qayerda? Aytmayman. Uni kimga sotding? Karla xolaga. U kim? Kevin va Luki bilishadi ularning mijozi. Asidiyim. Rock the party, rock the party. Oy, hoy, indi kuliye, teri javani.
Lifti meni hayron qoldirding, yoqimtoy. Axir qamoqda bo'lishing kerak edi-ku. Nega Naomining onasini o'ldirding? Uni sen o'ldirding. Sen buyurtmani yetkazib berding, yetkazib berishga o'zing rozi bo'lding. Naomiga ham shunday qildingmi? Yo'q. Hozircha uning organlarini hech kim so'ramadi. Bolalar organi bozorda so'ralmaydi ham. Ha, shunday. Lekin ko'zlari yoshning ko'zlariga aloqasi bo'lmaydi. Ularni sotib anchagina pullik bo'lishimiz mumkin. Taxminan 5 yillarga qamalsang kerak. 5 yildan so'ng chiqsang, kim biladi, u qay ahvolda qarshingdan chiqarkin. Kimki ertangi kun haqida gapirsa, u ertaga o'lmaydi. Aksincha ertangi kungacha tirik qolmaydi. Kim ertangi kun haqida berilib gapirsa, u aynan bugun o'ladi. Lekin men bugungi kun haqida emas, aksincha hozirgi kun haqida o'ylayman. Jazoini olganingda bilasan. Qanchalik katta xatoga yo'l qo'yganingni. Nima? Sen? Elektron pochtadan yuborgan xating ancha qimmatga tushadi senga. Siz razvedka bo'limidamisiz? Ma'lumotlarni to'plab nima qilarding? Na uni topdingiz, na narko bizneschilarni. Kamiga nazoratxonada kaltaga yedinglar. Mantuvovni ham tovoqlari bilan bog'liq ishni topshiringlar va bunga qaytib aralash. Hazillashyapsizmi? Muammo bormi? Siz mantuv bilan qiziqyapsizmi yo kabir ahvolat bilanmi? Ikkisi bilan emas. Bu ishni biz zimmamizga oldik. O'zimiz surishtiruv o'tkazdik. 4 nafar hamkasbimiz hozir kasalxonada. Uni o'zimiz ushlagandik. Bizga xalal beradiganlarni ham ayab o'tirmaymiz. Sen faqat ishni bilasan xolos. Lekin kabir emas. Yaralangan yo'lbarsni ovlab adashyapsan. नहीं था बैर मेरा तुझसे क्यों तूने छीन लिया मुझसे मेरा जहां ए खुदा खुदा तू बता उम्मीद थी अरमान थे खुशियां भी थी बेहिसाब सी बाहों में थी दुनिया मेरी थी जिंदगी जैसे ख्वाब सी हर एक पल रोशन रोशन था महकता दिल का आंगन था था जन्नत से बढ़ के प्यारा मेरा जहां है बीते हुए लम्हों को फिर हाँ ये जिंदगी यूं बेरहम सी हो गई लेने चली जा ये जिंदगी ए खुदा खुदा क्यों रूठ गया मुझसे नहीं था बैर मेरा तुझसे क्यों तूने छीन लिया मुझसे मेरा जहां
har saans hai hamzada ye kya kiya khuda ye kyon kiya khuda saans hai ghamzada bu qizaloq naqd 25 ming pul yechib olgan qora kimning hisobidan u onasining uchrashib yuradigan yigiti bo'lgan ekan. Endi Kabir ham Naomini izlayapti. Tushuntiribroq gapiring, aynan nima bo'lgandi? Soqolli yigit hammani do'pposladi, keyin esa to'pponchasini chiqardi. İltimos, ularga men hech narsa qilmaganimni ayting. Siz axir menga Kabir Rahvalat? Men komissar Dilip Sungakarman. Yaqinda o'zimni Goa mahkamasida ko'rasan. Lekin avval bir savolimga javob ber. Sen Naomini izlayapsan-a? O'tirik. Bizda kuzatuv kameralari tasvirlari bor. U bir necha soat avval bankomatdan naqd pul yechib olgan. Agar uni ko'rmoqchi bo'lsang, kurash. Kevin va Luki Herrera. O'sha ikkisi meni Mantuning yoniga yuborishganda uni sotish uchun Anna va Naomining hayoti evaziga ular Annani o'ldirishdi. Biladiganlarim shu xolos. Kevinning dealeri kim edi? Advin. Uni top. Butun shaharni qidirib chiq. Butun shaharni ya? Mayli shahar bo'lsa shaharda muammo yo'q, nima qildi? Ular bilan xayrlash. Xayr! Yura qol. Qana xayrlash. Xayr! Rahmat senga, Naomi. Ko'rdinglarmi? Agar sizlar ham aqlli bola bo'lsangiz, ota-onangizning yoniga ketasizlar. Yur qizim. Agar men ham aqlli qiz bo'lsam, oyimning yoniga olib borasizmi? Janob, nega yuryapsizlar meni? Qalaysan, Advin? Ha? Ko'raychi, sumkangda nima bor ekan? Hech narsa yo'q. Hozir tekshirib ko'ramiz. Janob, rostdan ham hech narsam yo'q, ishoning. Hech narsa yo'q ekan. Ko'ryapsizlarmi? Xaloyiq, bu Goa politsiyasi bechora nogironni xo'rlashlarini qarang. Oy. U yerda ham hech narsa yo'q, sohib. Oy, tovlamachi. Hoziroq mashinaga yugur. Bo'lmasam, shu yerni o'zida o'ldirib tur. Tur, tur. Chap oyoq, o'ng oyoq, olg'a. Yur. Meni bulardan xabarim yo'q. Bor yo'g'i narkotik moddalarni olib o'taman. Ko'rganmisan? Ko'zlari juda tanish. Menimcha bu Mungi bo'lsa kerak. Mungi? Mungi chumoli degani. Ular sayyohlar va muhojirlardan mahsulotni qabul qilishadi. Va ulardan pulni olib boshliqqa topshirishadi. Ularning zimmasiga eng sodda va oson ish topshirilgan. Bozordagi chumolalar o'yinchoqlar orasidan aynan narkotik modda yashiringan mashinachani tanlashadi. Keyin esa o'zlarini sayr qilib yurgandek tutishadi. Kim ham yosh bolalardan shubhalanishi mumkin? Sir, to'g'rimi? Shuning uchun ham chumolalar, ya'ni bolalar ishni ancha yengillashtirishadi. Keyin o'yinchoq bolalar gavjum bo'lgan o'yin maydoniga yetib boradi.
unaqa joylarni tekshirish hech kimning xayoliga ham kelmaydi. O'sha yerda bizning odamimiz o'yinchoqni olib o'rniga narkotik moddani soladi va sumkaga joylaydi. Keyin esa boshqa bolakay borib to'ldirilgan sumkani olib ketadi. Juda oson, ha? Shundan so'ng sumka 3-chi manzilga boradi. Bu yerda esa og'uni olib qolishadi va o'rniga eski poyabzal solib berishadi. Aslida bu poyabzalning ichida mijozning kredit kartasini yashirishadi va shu tizim zanjir kabi takrorlanaveradi. O'yin maydonida esa kredit kartalar birinchi bolaning qo'liga o'tadi. Yo'lning yarmiga yetganda sumkani boshqa bolakay olib ketadi va to'g'ri bankomatga yo'l oladi. Bu vaqtda mijoz politsiyaga kredit kartasi yo'qolganligi haqida murojaat qiladi. Pullarni topib bo'lmaydi, chunki naqd pullar hech qayerda qayd etilmaydi. Buning ustiga 20 ta yoki 30 ta kredit kartalarining yo'qolishi politsiyaning diqqatini jalb qilish uchun muhim jinoyat hisoblanmaydi. Arizalar turli tumandagi politsiya idoralariga kelib tushgani uchun ham politsiyachilarda bu hech qanday shubha uyg'otmaydi. Hey! Hey, to'xta! Sizlar u tomonda. Qo'lingni ko'tar, bo'la qol. Hoy. To'xta. Hoy. Hoziroq to'xta. Buni ortidan. To'xta. Hay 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 hay. Hay qizaloq. Mit qizaloq juda zo'r rol o'ynayaptimi? Aha, yo'qotinglar uni. Sizlar nega to'xtab qoldinglar? Qani ishga kirishinglar-chi? Thank you.
Ay, nimalar bo'lyapti? Voy! U kim? Ha? Voy, oyjon! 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 Alo? Bir soatdan keyin Naomi'ni shu yerga olib keldi. Nima uchun? Hey, bu kimning ovozi? Og'ir kunlarida o'z ukangning ovozini tanimay qoldingmi? Agar meni qo'rqitmoqchi bo'layotgan bo'lsang, men seni Akajon! Hey! Bu bolalar o'lganidan keyin ham azoblanishini hech o'ylab ko'rganmisan? Biz doim hammaga rahmdillik qilganimizni o'zing hech o'ylab ko'rganmisan? Bechora ota-onalarga, boy mijozlarga biz hech kimga yomonlik qilmayapmiz. Hech kimga. Ha, gapimga ishon. Lekin yaxshilik ham qilmayapsizlar. O'limingdan avval bolalardan kechirim so'ra. Yo'q, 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 yo'q. Alo. Yo'q. Yo'q, yordam. Kabir. Yordam. Yordam beringlar. Vay, ne geçim durup sen? Yok! Sizler ne olup geçişedim? Uyga kaçış vakti geldi. Meni oyim qayerda? Xudoning yonida. Aslida tez yordam mashinasini oying yubordi. Sen yaqinda oying bilan uchrashasan, qizim. Menga qara, bolalar qayerdaligini ayt. Xo'sh, mana senlarga. Sen ham gapir. Bolalar qayerda? To'xtaganlaringni ayt. Ularni yaxshilab so'ra. Qani bor? Olib ket. Baribir seni gapirtiraman. Yur, yur. Alo. Janob, biz jarrohni tutdik. Thank you.
O bilan qanday aloqang bor? O'sha qizchani deb bu yerga o'lgani keldingmi? Qo'shni o'g'ri qizni bunchalik yaqin olishing arzirmikin? Uning ko'zlari. Senga aytgandim-ku, anchagina pullik bo'lamiz deb. Ko'rasanmi? Ochib qara. Balki bu ko'zlar senga qarab turgandir. Seni taningni ham nimta-nimta qilaman. Birorta ham a'zoying sotuvga yaramay qoladi. Aslanbek Studio, yuqori sifatli kinofilmlar markazi.
Alo, politsiya. Kimdir meni o'ldirmoqchi bo'libdi. Tezroq kelinglar. Nima? Manzil? Yana qanaqa manzil? Qo'ng'irog'imdan izlab topinglar, izlab topinglar. U yaqinlashyapti, u yonimda. Hey, darhol keldingmi? Iltimos, kerak emas. Yo, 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 quloq sol. Senda gapim bor. Politsiya yo'lda. Yo, yo, kerak emas. Yo, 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 yo. Ha? O'ldir meni. Qani o'ldir. O'ldira olasanmi? Lekin qanday o'ldirasan? Zirhlangan mashinadaman. Buni sal qolsa unutay debman. Meni o'ldira olmaysan. Qani o'ldir. O'ldir, o'ldir. O'ldir, o'ldir. Bo'la qol. Kimaysanmi? Mashinam zirhli, o'q o'tkazmaydi. Sen kuchsizsan, hech narsa qila olmaysan. Hozir politsiya keladi va men xatardan qutulaman. Senga nima bo'lishini tomosha qilaman. Keyroq esa sen bilan hisoblashamiz. Nima, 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 nima? Nima qilyapsan? Bundan hech bir ish chiqmaydi. Hey, hey, nima qilmoqchisan? Yo'q, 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 aslo. Kerak emas. Kerak emas. Yo, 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 yo. Hey.
Kunal. Labbay sir. İçkariga kirib tekshirib chiq. Nechta jasad va og'u furushlar bor ekan. Xo'p. Ketdik. Francis. Hasan. Doktor qanaqasiga o'z ko'zini sug'urib olgan bo'lishi mumkin. Janob deyarli hammasi o'libdi. Qandaydir ikkitasini kasalxonaga olib ketishyapti. Qolganlari esa janob qizaloqni uning yoniga o'tkaz. O'zing esa ularni orqasidan bor. Xo'p bo'ladi. Ofitser. Oxirgi ishimni bitirishimga ruxsat berasizmi? Tushunmadim. Bu safar qandaydir qimmatbaho buyumni o'g'irladingmi deyman? O'sha kuni politsiyadan qochishni uddalagandim. Uzr so'rayman. Endi qara. Butun politsiya jamoasi seni tanishimni biladi. Siz kulishni bilasizmi, yoqimtoy? Bu haqda bugungina bildim. Bir muddat yolg'iz yashab tura olasanmi? Meni kuta olasanmi? Meni bir marta bag'ringa bosasanmi? Bir martagina. Ha kho gayi thi tu kahin pariyon ke sansar mein ab har ghadi hai pa सांस में दीदार में मिली है दिल को रात सी हुई खुशियों की आहट सी हाँ तूने सौंप दिया मुझको मेरा जहां ऐ खुदा सांस है खुशनुमा तूने रहम किया मुझ पे करम किया तूने मेरी खुशी है कि मुझे अता किसको सोचूं मैं मेरी सोच पे तुम बैठे हो सांसें जहां बनती है मेरी उस मोड़ पे तुम
तेरे सिवा किसको सोचूं मैं मेरी सोच पे तुम बैठे हो सांसें जहां बनती है मेरी उस मोड़ पे तुम रहते हो तू मेरे अल्फाजों की तरह की तरह गुनगुना लूं आजा मैं तुझे तू मेरी आवाजों की तरह की तरह